Xo'p, hurmatli do'stlar, ekonom pechka ishqibollari, navbatdagi pechkamiz Voha tarafga chiqib ketyapti. Xudo xohlasa, Labo mashinamizga yuklayapmiz. Voha tarafga chiqib ketyapti. Samarqand, Jizzax, Buxoro, shu tomonlarga chiqib ketyapti. Xudo xohlasa, mana yuklab mashinaga tayyor qildik. Xo'p, bu yerda nima nima chiqib ketyapti? Xo'p, простой dan chiqib ketyapti, полулюкс dan chiqib ketyapti и full idan chiqib ketyapti. O'sha biz aytganimizdek, sariq logotifli originali, listlar 208, o't yonadigan joylari 5 va 6 bo'ladi. Bunga yangilik kirgizib qo'yilgan, og'zini katta qilingan. O'sha 20 ga 20 likda og'zini kattalashtirilgan и undan tashqari o't yonadigan joyini чугун qilingan. Bularni narxi, xo'p, o'zgargan. Bularimiz narxi full varianti 1 million 200 ming so'm, полулюкс varianti 1 million 150 ming so'm и простой ga 1 million 100 ming so'm bo'ldi. Undan tashqari buni 25 25 ligi ham bor. Buni 25 25 ligi. Xo'p, простой ga 1 million 250 ming so'm bo'ldi. Full varianti 1 million 350 ming so'm bo'ldi. Mana mashinasi full varianti bo'ladi. O'sha 25 25 ligi bu. Full varianti mashinasi 1 million 350 ming so'm bo'ldi. Buni hech narsasi yo'q, guli yo'q, hech narsasi yo'q. Mashinasi 1 million 250 ming so'm bo'ldi. Bularda ham o'sha aytganimizdek listlari 208 lik bo'ladi. O't yonadigan joyi 5 va 6 bo'ladi. Xudo xohlasa, mana заготовка qilinyapti. Konteynerlarimizni yuklaymiz, lekin bular, bu pechkalarimizni egalari bor. Xudo xohlasa, заказ ga qilingan, hammasi egalari bor. Xudo xohlasa, egalariga chiroyli qilib beramiz. Xo'p, undan tashqari mashinamizga yuklanayotgan pechkamiz 20 donami, 22 dona yuklanyapti. Xudo xohlasa, Voha tarafga chiqib ketyapti. Kimga mana shunaqa pechka zarur bo'ladigan bo'lsa, Shopir akamiz yo'l yo'lakay tarqatib ketadi. Pastda nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqsalaring bemalol bo'laveradi. Undan tashqari o'sha aytib o'tganimizdek, sariq logotifli originali bo'ladi. Hid chiqarmaydi, tutamaydi, garantiyasini beriladi. Заслонка si, kuldoni, nagar tozalaydigan hamma hamma narsasi ichida bo'ladi. 7 kilo ko'mir bilan 12 soat joyingizni bemalol isitsangiz bo'laveradi. 40 kvadrat joyda bemalol isitaveradi. To'liq ma'lumot bergan umiddamiz. Pastda nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqsalaring chiroyli qilib yetkazib beriladi. Pochta xizmatlarimiz ham bor.